Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun sizlar bilan shu Lacetti avtomobiliga tumanka farasiga lampochka qo'yishni ko'rib o'tamiz. Mana bularni qo'yamiz. Buni qo'yishni ko'rib o'tamiz. Mana shu tumanki faralarga shularni qo'yib, hozir ko'rsatamiz. Tumani faran yetişten oldum. Ben abi zahşiyle yetişe alışımız gerek. Bunge bana yetti. Galop gen, yetti kürtüşü diyen. Geykeli boltları var. Bunu yetişe alalım. Yetti galop korka. Yeni bana kingisi. Mavette atörke tüşü diyen. Plasma sali. Bolt var. Şunu yetişe alışımız gerek. Ha boltlar da yetib oldik. Zashnikda mana yon boshga tushib turib, endi mana tumaniylar qasida bu lampochka tushadigan joyi buraladi. Ya'ni soz sirilgasi qarama-qarshi burasangiz chiqadi mana. Mana endi buni yetish uchun stikerdan chiqarish kerak. Ikkala yon bosib turib tortsangiz, mana stikerdan chiqdi mana. Mana yangisini qo'yamiz. Juda ham oddiy. Xuddi shu stikerga endi mana qo'lingizda yonidan bosib turib, mana oxirigacha bosib qo'yasiz mana. Stikerga o'zi tushadi mana. Endi joyiga solayotganda xushroq bo'lishingiz kerak, chunki teshigini o'sha qo'l bilan ko'rib turib, keyin sekin tushishga bo'lmasa sindirib qo'yishingiz mumkin. Ana bo'ldi. Endi zashnikni joyiga qatib qo'yamiz. Endi bu tomonini ham qo'yamiz. Bu tomoni uchun bir xil. Bitta atirga tushirilgan pistoni bor. Bu tarafini ham chiqarib olamiz. Mana stikerda chiqargandan keyin soatga qarama-qarshi burasangiz, mana chiqadi. Buni eskisi. Stikerni suqib qo'yamiz. Mana endi qatirishdan oldin bitta tekshirib qo'yamiz. Qarang. Mana ishladi, demak tumankalarimiz yondi. Mana qo'yib oldik, endi zashniklarni joyiga qotirib qo'yamiz. Bo'ldi, zashnikni qatirib bo'ldik. Endi plastmassa pistonni qatirib qo'yamiz. Demak, bu Lacetti avtomobilingiz bo'lsa, siz bemalol tumanli patmanligini ustaga bormasdan uyingizga almashtirib olishingiz mumkin. Bu oson, juda ham sodda.